Oilam bo'lmaganida men o'zimga zarar yetkazgan bo'lardim. Agar oilam bo'lmaganda men hozir bu yerda bo'lmagan bo'lardim. Oilam bo'lmaganda yashash uchun kurashmagan bo'lardim. Oilam bo'lmaganda men hech kimga ishonmagan bo'lardim. Шаңырағым болмағанда мен бұндай жетістікке еріспеген болар едім. Oilam bo'lmaganda men o'zimni himoyasiz his qilardim. Oilam bo'lmaganda men yomon yo'lga kirgan bo'lardim. Oila meni saqlab qoldi. Oila menga ishonch berdi. Oila menga kuch berdi. Oila meni qo'llab-quvvatladi. Шаңырақ менің өсуіме қанат берді. Oila menga muhabbat berdi. Oila meni o'zgartirdi. Oila bu xotirjamlik, tenglik, baxt, Қорғау, erkinlik, muhabbat, mehr manbai.